Farzni o'qib bo'lgandan keyin salom berish bilan darhol turib, turgan joyida sunnatni o'qib yuborish mumkin emas, yaxshi emas. Rivoyatlarda kelgan, bir kishi rivoyat qilib aytadilarki, man xalifa Muaviyani vaqtlarida xalifa o'zi namoz o'qiydigan joyga kirib qolib, birga namoz o'qidikda, farzdan keyin salom berishi bilan turib namoz o'quvdim, u odam bunaqa qilma, to'g'ri bo'lmaydi bu dedilar deb aytgan. Shu rivoyatni bizni mazhabimizda olgan. Olinganligi o'sha farzni o'qib salom bergandan keyin bir muddat o'tsin. Bir muddatni bizni ulamolarimiz shu astag'firullohni 3 marta, Allohumma antas salom va minkas salomni aytishdan belgilashgan. Yoki turib boshqa yoqqa o'tib o'qisin. Aynan farz o'qigan joyida shu oyog'ini jildirmay turib, o'rnidan turib o'qish shart emas. Shuning uchun ba'zi birlar yonidagi odamni almashib oladi. O'sha amalga qarab. Ham sajdagoh ko'payadi. Sajda qilgan yeri ko'payadi.